Assalomu alaykum. Iltimos qilaman, shu videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring. Bu video o'z oilasini qahramoni bo'lgan musofirlarimiz uchun bo'ladi. Iltimos, yangicha challenge qilaylik. Shu kommentariyasiga kirib, shu videoni oilangizdagi musofir insoningiz uchun shirin dil izhoringizni, rahmatnomangizni yozib qo'ying. Buni barcha musofirlarimiz o'qishga haqli. Barcha musofirlar, kommentariya sizlar uchun. Qo'shiq ham sizlar uchun. Olg'a. Oilalar uchun qahramonsizlar. Har kimga emas musofir bo'lib ishlash. Xudo bergan umrning to'rt fasli ham bahormas. Og'zi zo'rlar, bilib oling, musofir mardikormas. Rizq izlagan yo'lbarsu haqoratga ko'nmasu, aslo quruq qaytmasu, musofir inson mardikormas. Musofirlar, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Yo'lning qarog'ida adashamiz gohida, Allohning panohida musofir mardikormas, musofir mardikormas, musofir mardikormas. Robbim saqla balodan, musofir mardikormas, musofir mardikormas, musofir mardikormas. Robbim saqla balodan, musofir mardikormas.